mana shu nafasni g'animat bilgin deydi. Nafas g'animat. Insonning umri 50 yil, 70 yildan iborat emas. Insonning umri 3 nafasdan iborat. Ushbu satrlar Shayx Yorqinjon qori rahimahullohning ruhu poklariga bag'ishlanadi. Alvido ey Shayx Xuqand, olim va dono alvido. Qoldilar yig'lab xaloyiq shogirdu shaydo alvido. G'animat bilmadik hasratda qoldi bu qaro ko'zlar. Kelmagay 100 yilda sizday olim aslo alvido. Kamtarillik bobida ustoz edingiz barchaga. Uchramaydir boshqada sizdagi taqvo alvido. Hind elidan ilm nurin berdi Robbim bizlara. Ul nurni yo'lini to'sib bo'ldik rasvo alvido. 20 yoshingizda da'vat etdingiz shaxt ila. Suhbatingiz oshig'i bo'lganda dunyo alvido. Dardi muhabbatni tinglab dardimiz ko'p ortadur. Bul saxovat ajrini bergaydir Alloh alvido. Abdul Hayy Laknavi, Hakim Ashraf Ali Taxonaviy. Ummatni yulduzlari bo'lgan bu zotlarni bari bilmas erdik hech birin Robbim o'zing dursan guvoh. Xabarni keltirib berdingiz siz bushro alvido. Al-Hikam ul-Atoiyya sharhini ilk bir qilib, ulduru hikmatlarin sir asrorin oshkor qilib, ketdingiz ko'zlarimga bu dunyolarni tor qilib, yerga ko'mdik shuncha hikmatni vo vaylo alvido. Ey qizim deb Ali Tantoviyni so'zlab berdingiz. Tinglagan musimalarga go'yo otadek erdingiz. Bu go'zallik foni, oxir qarilik bor derdingiz. Arzalul umrni Robbim ko'rmadi ravo alvido. Akbar shohga she'r yozgan cho'pondek men bir omidur. Siz qilgan suhbat go'yo ilm sharbatin jomidir. Ul nasihatlar qo'limda hayotim anjomidir. Men rasvoni to'g'ri yo'lga yo'llagan mullo alvido. Olim erdingiz bilardik ma'lum erdi hammaga. Ham murattab qori erdingiz yarab el koriga. Tabassumli alam birla boqib ummat holiga. Vafotidan so'ng bilinarkan avliyo alvido. Madh qilishdan yiroqman borini aytdim dard ila. Siz yoqqan chiroqni o'chirmayman degan niyat ila. Alamdaman ko'zda yosh, tilda istig'forlar ila. Rozi bo'ling ustoz Yorqinjon Fozilo alvido. Umidjon Hasanov 19-iyun 2021-yil soat 23:56.